Endi Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati tomonidan taqdim etilgan lavha bilan tanishing. Unda nomaqbul xatti-harakatlarni tasvirga olib, ijtimoiy tarmoqlarga joylaganlar xususida so'z boradi. İctimai tarmoqlarda ichki ishlar organi xodimining maxsus kiyimini kiyib, o'zini tasvirga olgan qiz va shaharni bedarvoza deb o'ylagan yigit bilan yana bir qizning videosi tarqaldi. Videoda ular tungi sayr davomida bir nechta taqiqlovchi qizil chiroqdan o'tib ketganini va axloqsiz xatti-harakatlarni sodir etganini ko'rish mumkin. Bu orqali ular jamiyatda yurish-turish qoidalarini ochiqchasiga qo'pol tarzda buzishdi. Negadir mashhurlikni ko'zlagan ayrim yoshlar o'ziga yarashmaydigan holatlarda aks etishni xush ko'rishadi va bu qilayotgan ishlari noto'g'ri ekanini ham yaxshi biladilar. Shu yerga kelganda aqlning tarozisi pand beradi-da. Biz hech kimni tarbiyasizlikda ayblamoqchi emasmiz, shunchaki ayrim ota-onalar farzandlarining qay yumushlar bilan band ekanligiga qiziqishlari tarafdorimiz. Bu holatlarning yakuni mana bu ko'rinishda bo'ladi. O'rtog'im Abdulloh bilan soat taxminan kechki tomon 7:00 da mashinasida gay xodimlarning formasini kiyib, PR maqsadida video olib, Instagram sahifamga joylashtirdim va bu video bilan tarqalib ketishini bilmagandim. Ushbu holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilib, fuqaro shaxsiga aniqlik kiritilganda ushbu fuqaro voyaga yetmaganligi aniqlandi. Holat yuzasidan onasi bilan birgalikda profilaktik suhbat olib borildi. Uning onasiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-moddasi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Qizil chiroqda to'xtamay harakatlangan fuqaroga ham qonuniy chora ko'rildi. Hurmatli haydovchi, siz ijtimoiy tarmoqlarda tarqatilgan video bo'yicha svetofor, ya'ni farqlangan ishorasidan o'tib, ya'ni yo'l harakati qoidalarining 31 bandini buzganingiz va ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 128.4 qismi bilan buzganingiz sababli ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirdik sizga nisbatan. Yunusobod ketishdi. Ahmad Donish ko'chasida qizil chiroqdan o'tib ketdim. Uni Shohjahon bilan Shohjahon videoga oldi. O'shani Shohjahon o'zini ijtimoiy tarmoqda Instagram sahifasiga joylashtirdi. Boshqa qaytarilmaydi uni holi. Ular menga aloqa qilishmadi, o'yna berilishmadi. Men o'zim aytdim, mana shu holni bilib deb. Nima bo'lib ketishini bilmagandim. Yoshga qilib qiziq ketdi. Mindan ham ustaman, uzr so'rab qolaman hammani. Shu o'rinda fuqarolarga bu kabi holatlarning ishtirokchisi bo'lib qolmasliklarini, noqonuniy hech bir harakat javobsiz qolmasligini eslatib o'tamiz.